Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan birgalikda Hindistonda Chennai shahrida bo'lib o'tgan butun jahon shaxmat olimpiada o'yinlarini ko'rishni davom etamiz do'stlar. Va biz navbatdagi shaxmatchimizga yetib keldik. Uning ismi sharaflari Javohir Vahidov bo'ladi do'stlar. Mana shunday ismga ega bo'lgan shaxmatchimiz va uning yorqin o'yinlari juda ham ko'p bo'ldi ushbu musobaqada va ulardan bittasini hozir biz birgalikda ko'rib o'tamiz. Demak, marhamat. Mana ikkinchi kanalim Shaxmat olami Shorts kanalini to'g'risida ham esingizdan chiqarib qo'ymanglar. Ushbu kanalga o'tib, ssilkada, opisaniyada ssilkasini qoldiraman, o'tib obuna bo'linglar do'stlar. Kimga tuzoq, kombinatsiya va umuman test va qisqa narsa ko'rish kerak bo'lsa, yoqadigan bo'lsa, ushbu kanalga o'tib tomosha qilishi mumkin bo'ladi. Demak, barchani ko'rishni boshlaymiz do'stlar. Kalanjalik shaxmatchi Vormendam oq figura bilan harakat qildi. Bizning hamyurtimiz Javohir Vahidov. Vahidov Javohir esa qora figura bilan. Birinchi urushni E turi bilan boshlab bermoqda va kutilmaganda, to'g'rirog'i kutilganda C5 yurishi. Albatta, sitsiliancha himoya, chunki bizni hamyurtlarimiz e'tibor berishi kerak bo'lgan narsasi hammasi faqat va faqat g'alaba uchun harakat qilishdi ushbu turnirda. Va bironta misol uchun qora figura bilan o'z odatda durang natijasini qayd qilish yomon natija hisoblanmaydi. Lekin bizning hamyurtlarimiz faqat va faqat g'alaba uchun harakat qildi. Sitsiliancha himoya eng ko'p qoralar debyutida eng ko'p g'alaba erishilgan debyut hisoblanganligi uchun sitsiliancha himoya o'ynasa, o'sha demak raqib faqatgina g'alaba uchun harakat qilayotganini bilib olish qiyin emas. Partida esa keyinchalik Filbo 5 va raqiblar figuralarni o'yinga olib chiqishni boshlashdi. D to'r yurishi, mana bu yerda markazga qarab zarba va E5 otni olib qochdik va mana bu CD yurishidan keyin esa otni orqaga olib qochmoqda. Vahidov Javohir filga hujum qilgan holda ot bilan himoya va A6 yurishi. Filni olmayapti hozircha Javohir, balkim uni biroz haydash niyati bor va filni orqaga C4ga olib qochmoqda gollandiyalik himoyachi. Rokirovka va fil G5. Darhol markazga qarab zarba bermoqda Javohir Vahidov D6 yurishi bilan. Markazda mana bu sepochkani buzish niyati bor. Javob olish bilan javob bermoqda Varmendam va Ferd B6. Endi qoqlarning mana bu markazdagi kuchli piyodasidan faqatgina izolyator piyodasi qolmoqda, ya'ni yakka mana bu piyoda qolmoqda sheriklarisiz. Bunda piyodalar yoki kuchli bo'ladi yoki kuchsiz bo'ladi. Buni partiya davomida hozir bilib olamiz. D5 ga qarab surmoqda shu piyodasini oldinga Varmendam va biroz mustahkamlagan holatda. Keyingi yurish esa otni A5 ga olib qochmoqda Javohir Vahidov Javohir va filga hujum qilmoqda. Varmendam uchun gollandiyalik shaxmatchi uchun albatta mana bu filni saqlab turish yaxshi hisoblanadi shu vaziyatda. Misol uchun filni E2ga olib qochishi kerak edi. Va mana bu fil bilan otni almashtirgandan keyin to'g'ri mana bu D piyodasini yo'qotishi mumkin, lekin fil biyot E7 yurish topiladi va hozir ferzga hamda ruhga hujum bo'lmoqda. Ferz bilan olgandan keyin o'z navbatida yana hujum qilishadi. Mana bu E2 dagi filga, lekin oqlarda ham albatta mana bu ferz biyot D5 yurishidan keyin otga mana bu A5da turgan otga hujum qarama-qarshi bo'ladi. Agar qoralar oladigan olish bilan javob bersa filni, u holda oqlar ham olish bilan javob berishi mumkin va o'rtacha tenglikni ushlab turishi mumkin bo'lar edi farzida. Lekin gollandiyalik shaxmatchi bizning baxtimizga xato qilmoqda va o'z ferzini A4ga olib chiqmoqda va mana shunday tarzda himoya qilishga qaror qilmoqda. Vahidov Javohir olmoqda mana bu filni va olish bilan javob bergandan keyin esa B5 yurishi ferzni olib qochmoqda mana bu E4ga. Piyodaga hujum, o'shaning uchun himoya va mana pozitsiyaga biroz e'tibor beramiz. Hozir pozitsiyada pozitsion ustunlik qoralar tarafida va mana bu ikkita fil ustunligi ham bor. O'shaning uchun pozitsiya biroz minus nechidir qoralarning foydasiga hisoblanadi kompyuterning bahosi bo'yicha. O'yinda esa keyinchalik ruh A1 katagiga qarab kelmoqda va fil F5 ferzga hujum, o'shaning uchun olib qolishmoqda H4 katagiga Varmendam va B4 yurishi. Endi shu narsa ma'lum bo'lmoqdaki, qoralar balkim ustunlikka ega emas, hattoki material bo'yicha ham ustunlikka erishishi mumkin bo'lmoqda.
otni olib qochmoqda mana bu Yetorkadagi barmendan va fil bilan alishtirgandan keyin esa mana bu B2dagi piyodani olmoqda Javohir Vohidov. Endi hozir bitta piyoda bizda ko'p hisoblanadi. Keyinchalik esa mana bunday qo'pol xatolik yo'l qo'ymoqda barmendan gollandiyalik shaxmatchi O'zruxini F1 ga yurmoqda. Nimaga xatolik hozir bilib olamiz. Albatta, ushbu shaxmatchi uchun eng yaxshisi ushbu vaziyatda filni F4 ga olib qochish kerak edi. Ferzga hujum, ferzni olib qochgandan keyin misol uchun C5ga ot bilan alishtirishi kerak edi va mana bu B4dagi piyodani olishi kerak edi. Va bu yerda ham baribir biroz ustunlik qorlarda bor, lekin pastdagi bo'lgan holatdan yaxshiroq hisoblanadi. Lekin Barmendam o'zroqini F1 ga yurmoqda va shunchaki piyodaga hujum qildi. E7dagi. Javohir Vohidov o'z navbatida qarshi hujumga o'tmoqda, himoyalanish niyat qilmayapti, balkim qalabi uchun harakat qilmoq yarab o'rildirmoqda. Mana bu C3 ga yurgan holda roxga hujum qilmoqda. Roxni E3 ga olib qochmoqda gollandiyalik shaxmatchi F6. Yana bir bor hujum. Endi filni haydamoqda o'zining territoriyasidan. Ushbu vaziyatda gollandiyalik shaxmatchi uchun F4 ga olib qochish kerak edi yana bir bor. Yo'q, agar F4 ga olib qochadigan bo'lsa, kechirasiz. Bu holda qolardi mana buni E5 yurishi ham bo'lishi mumkin bo'lar edi. Proxotda olish mumkin emas piyodani, chunki mana bu D piyodada bir katagida turgan rux shunchaki hujum ostida qolib ketadi, u himoyasiz va liniyali mot yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun partiyadan F6 yurishidan keyin Ferz H4 yurish bo'lmoqda. Bu ham xatolik hisoblanadi, lekin bu yoqda уже ideya bor. Misol uchun F7 yurishi bo'ladigan, FG yurishi bo'ladigan bo'lsa, oladigan bo'lsa, bu holda ot bilan olish bilan javob beradi va mana bu H7 da hamda E6 katagi, E7 katagi kuchsiz hisoblanib qoladi. Qanaqadir hujumlar yuzaga kelishi mumkin. Bu yoqda analiz qilmadim bu yoqda do'stlar. Qanaqadir hujum yuzaga xavfli vaziyatda yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun qarshi hujum bermasdan o'z H4 yurgandan keyin shunchaki bu narsaga filga e'tibor bermasdan D5dagi otni olmoqda Javohir Vohidov. Endi уже bizda ikkita ortiqcha piyoda yuzaga kelmoqda. Otga hujum qilmoqda gollandiyalik shaxmatchi. D3 kirgan holda ruhini shunchaki himoya. Piyodani oldinga yo'l himoya qildi. Bo'ldi, hammasi joyida. O'z navbatida gollandiyalik shaxmatchi mana bu piyodani olmoqda va javoban olishdan keyin esa Ferz B4 F6 va mana bunday kuchli yurishlardan bittasi yana Ferz B4 H2 yana bitta piyodaga qo'shimcha bermoqda. Ya'ni boyaga hozir F6dagi bergan piyodasini qaytarib olmoqda. Shoh B4 H2, ot B4 F6 hamda rux D6. Endi sekin astalik bilan o'z figurasini aktivroq holatga keltirishga harakat qilmoqda gollandiyalik shaxmatchi, chunki unda ikkita piyoda yetmayapti va mana shu narsalarni kompensatsiya qilish maqsadida figurlarni aktiv holatga keltirishga harakat qilmoqda. O'z navbatida qorlar mana bu E4 yurgan holatini vilga bermoqda ruxga hamda piyodaga va ruxni olib qochgandan keyin bu piyodasiga hujum qilgan holda mana bu F2dagi piyodani olmoqda Javohir Vohidov. Rux D7, bu ham unchalik ham yaxshi rux hisoblanmaydi. Ot G4ga shoh, shohni olib qochmoqda va ot F6 joyiga qaytmoqda ruxga hujum qilgan holda. Ruxni hujum ostidan olmoqda Vohidov va A5 yurishi. Piyodani himoya qildik, piyodani bermaymiz. Ot G5. Mana shunday tartibda ot bilan aynan mana bu E piyodasini olish maqsadi bor. Lekin Vohidov o'z ruxini A8 yurmoqda va ruxlarni alishtirishni taklif qilib, balki majbur ham qilmoqda. Oqlar uchun figurlarni alishtirish yaxshi hisoblanmaydi, chunki o'yin borgan sari qorlarning ustunligi tarafida va qancha figura kam bo'lgan sari g'alaba qilish shunchalik ham osonlashib boraveradi. Lekin mana vaziyatda majbur ruxlar alishgandan keyin E piyodasini olmoqda gollandiyalik shaxmatchi va ruxda 3 shoh yopildik va ot bilan yana bir bor hujum va shohni olib qochgandan keyin H4ga darhol piyodani olmayapti Javohir Vohidov. Balkim shunchaki o'yinni mana bu 4-chi doskada o'ynayotgan edi o'sha paytda Javohir Vohidov va hamma hamyurtlarimiz durang natijasini qayd etishgandi va mana shu partiya bizga g'alaba keltirgan partiya hisoblanadi. Aynan mana shu Javohir Vohidovning partiyasi bizni jamoamizga g'alaba keltirdi va turnir tablitsasidan birinchi o'rinda yana bir mustahkamroq turishga sabab bo'ldi. Va xo'p, partiyani ko'rishni davom etamiz. Shuning uchun otni G7 ga yurmoqda va ishonchliroq harakat qilmoqda.
Rux A6, piyodaga hujum, ot F5ga shoh va shohni olib qochgandan keyin esa mana endi piyodani aynan shoh bergan holda olmoqda. Shoh F4ga va piyoga endi sekin astalik bilan bitta piyodasini qaytarib berishga majbur hozircha javobgar vohidov chunki bunda 3 ta piyoda bo'lib ketgan edi. Chunki texnikiy holatlar bu yoqda o'rtoq va sizlarga uzoq tushuntirish niyatim yo'q, shoh bermoqda va yo'q uje texnika, uje texnika bo'lsa lekin uje pozitsiya allaqachon yutuqli holatga kelib bo'lgan. Sekin astalik bilan o'zini piyodasini oldinga surish bilan harakat qilmoqda javohir bizning ham yurtimiz. Mana shunday shoh va ko'rib tursiz, mana bu vaziyatda o'z ruhi bilan shohni keskan mana bu joyda o shohni o'tish imkoniyati yo'q oldinga. Keyinchalik partiyada rux D4, ot E4ga, G5, ot C5ga va shoh bermoqda G4ga tagida orqaga olib qochishga majbur. Yana bir oldinga qarab surmoqda G3ga. Endi otini himoya qilib turibdi. Uzoqqa ketib qolmaslik uchun albatta shoh bilan oldinga qarab yaqinlashmoqda. Mana bu joyda e'tibor bering. O'z otini yo'lda yurgan holda doimiy shoh berish mexanizmi bu joyda berish niyati bor edi, lekin bu joyda ishlamaydi bu narsa, chunki unga ot xalaqit berib turibdi. Shuning uchun partiyada shunchaki shoh bermoqda Javohir Vahidov. Shohni olib qochgandan keyin esa yana bir bor piyodasini oldinga surmoqda J2ga va oxirgi umida varmendamni shoh bermoqda J7 katagida. Agar Javohir Vahidov shu vaziyatda oti bilan oladigan bo'lsa, mana bu J7 degan otni u holda rux bilan olish bilan javob beradi va mana bu J liniyasiga o'tgan holda rux bilan piyodani kontrol qilishi mumkin bo'lar edi. Qanaqadir vaziyat kelganda agar oldinga o'tib ketadigan bo'lsa, piyodani olish ham mumkin va biroz vaziyat qiyinlashadi. Baribir u holatda ham g'alabali holat hisoblanadi, lekin biroz vaziyat og'irlashar edi. Shuning uchun shohni shunchaki D8 ga ko'chirmoqda Vahidov va oxirgi shoh bir smertni, ya'ni o'limdan oldingi shoh deyishadi. Va mana bu shohdan keyin o'z shohini D7 yurgan holda partiya o'z nihoyasiga yetmoqda do'stlar. Gollandiyalik shaxmatchi o'z mag'lubiyatini tan olmoqda va bizning terma jamoamiz Gollandiya ustidan g'alaba qozonmoqda. Mana shunday partiya bo'lib o'tgan edi do'stlar. Javohir Vahidov ham ushbu musobaqada, olimpiadada juda ham yaxshi natija va o'yinlar ko'rsatdi. Umuman hamma jamoadagi bolalar umuman вообще молодцы, zo'r o'yinni ko'rsatishdi va butun jahonga O'zbekistonni shaxmatda ancha rivojlanganini isbotlab ko'rsatib qo'ydi do'stlar. Sizlar bilan xayrlashamiz do'stlar. Bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa, gaplashmoqchi bo'lgan narsa mana shulardan iborat edi. O'ylamanki, video sizlarga yoqdi, unaqada like bosishingizdan chiqarmaysiz va Shaxmat olami kanaliga ham obuna bo'ling agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz. Mana sizlar bilan xayrlashaman do'stlar. Kelajakda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.